İnsan ihtiyaçları aşken sarı ularını kandırış üçün bölgen urunuşlarının korunuşları ham kopayıp bormoqda. Xalq tabir bilan etkende, toqlikke şoqlik qiluvchilar oshyapti. Buxoroda ortağının onasını tug'ilgan kunida unga kutilmagan tomosha uyushtirib, katta yo'lda guruh-guruh bo'lib harakatlangan shovvozlar ham kimgadir maqtanmoqchi yoki o'zlarini ko'rsatmoqchi bo'lishgan bo'lsa ajabmas. Keyingi paytlarda ayrim haydovchilarimiz tomonidan tug'ilgan kunni nishonlash yoki farzandini tug'ruqxonadan olib chiqish yoki bir g'ayritabiiy usulda do'stini tabriklash uchun transport vositalari bilan guruh-guruh bo'lib harakatlanish yoki transport vositalariga turli xil qog'ozlarni yopishtirgan holda o'zlarining o'sha minnatdorchilik ramzlarini ko'rsatish holatlari kuzatilmoqda. Bu qanday qoidabuzarlik turga kiradi degan bir tabiiy savol tug'ilishi mumkin. Bu yo'l harakati xavfsizligi qoidalariga zid hisoblanadi va belgilangan tartibda qonunchiligimizga asoslangan holda ma'muriy javobgarlikka sabab bo'ladi va har qanday qayd etilgan holat zudlik bilan aniqlanadi va ularga nisbatan ma'muriy ta'sir choralari ko'riladi. Qoida buzarlik uchun javobgarlik borligini eslatish va belgilangan tartibda chora ko'rish yo'l harakati xavfsizligi xodimlarining vazifasi hisoblanadi. Buxoro viloyat Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan qoida buzar haydovchilarga O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik kodeksida belgilangan tartibda bayonnomalar rasmiylashtirilib, avtomashinalar jarima maydoniga joylashtirildi. Toshkent moliya instituti o'qiyman. Do'stimni onasini tug'ilgan kunini tabriklash uchun shu ishni qilgan edik. Shu qilgan ishimdan afsusdaman. Boshqa haydovchilarga bunday qilishni tavsiya qilmayman. Qonunlar ustuvor bo'lgan mamlakatimizda guvohi bo'lganingizdek har bir qoidabuzar tegishli jazosini oladi albatta. Biz barcha haydovchilardan amaldagi yo'l harakati qoidalariga rioya qilishlarini, kattalardan yosh avlodga yaxshi odat hamda to'g'ri qoidalar bilan o'rnak bo'lishlarini so'rab qolgan bo'lardik.